Merhaba do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan men Stargamer. Bugun sizlar bilan biz mana shunaqa lavali dunyoda yashab ko'rishga harakat qilamiz. Aytgancha video boshlamasdan oldin videoga like va obuna bosib qo'ying. Qani go. Xo'p. Biz do'stlar mana shu lavalilarda yashab ko'rishga harakat qilamiz. Videolarda aytganimdek yo'q eshitishyapti. Xo'p. Bu yerda anaqa orollar va ularda narsalar bor. Shu yerdan kuchayib olsak bo'ladi. Aytgancha mana bu sandiqni ochib ko'rmadik biz. Nima bu? Bo'ldi, uzr. Xo'p. Sandiqni ochib ko'ramiz. Go'sht qo'ygan, kamon o'qi, shton, branjilet, kojadan narsalar do'stlar. Ularni kiyib olamiz va bir kun uxlashga yotamiz. Sandiq hech nima yo'q ekan. Mana bu yerlarda hech nima yo'qmi? Yo'q, mana uxlaymiz. Mana do'stlar, Minecraftdagi birinchi kunim. Xo'p, endi pastga tushamiz va kuchayishni boshlaymiz. Xos. Mana do'stlar, endi kuchayishni boshlaymiz. Avvalambor biz daraxt chaqib boramiz. Ulardan esa narsalar yasaymiz. Mana shu daraxt yetib qolsa kerak do'stlar. Endi taxta qilib olamiz bularni. Keyin bitta 5 tak tayoq yasaymiz. Bundan esa kirka yasaymiz. Va pastga tushamiz. Mana tosh bor ekan bu yerda do'stlar. Mana toshlarni olib olamiz. Keyin bundan toshli kirka yasaymiz. Buni olib qo'yamiz. Hop, mana Hop, mana yetib qolsa kerak mana shuncha. Endi bundan tayoq yasaymiz. Tayoqdan bitta bolta hamda bitta pech yasab olamiz. 5 takni olib ketamiz. Hozir narsalarni to'g'rilab olay. Mana do'stlar, narsalarni to'g'rilab oldim. Endi qaysi orol bizga yaqin ekan, yaqinroq. Men bir orolga borib qo'yamiz do'stlar, mana shu orolga. Uning uchun bizga bitta lopata kerak bo'ladi. Tosh qolmadim. Tosh olib chiqaymiz. Bitta emas, endi ko'proq tosh olib chiqaman do'stlar. Do'stlar, videoga like va obuna bosib qo'ying. Bu kanal rivoj uchun kerak bo'ladi. Aytgancha videoni do'stlaringizga ham jo'natib qo'ying. Xo'p, mana 30 bitta yig'dik do'stlar. Endi bundan lopata yasab olamiz. Endi ozgina loylarni qaziymiz bu yerdan do'stlar. Blok sifatida ishlatamiz bularni.
olsa kerak do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Mana bizda ham bo'lyapti, ozgina qoldi. Ozgina va mana bir stakan bo'ldi. Yetib qolsa kerak do'stlar. Endi o'tiramizda. Hozir do'stlar, bunga to'g'rilab olishim kerak. Hozir. Yo-mayo, tushib ketay dedim. Yo-mayo. Shunaqa xavfli ham harakat bo'ladimi? Hozir do'stlar, men bir nimani to'g'irlab, videoni qaytadan davom ettiraman. Mana videoga qaytdim. Endi biz bu orolga boramiz. Qani go. Mana shunaqa qilib, asta sekin shoshilmasdan bloklarni qo'yib ketaveramiz. Qancha qoldi o'zi? Yo'q, hali bor ekan. Mana shunasini olay. Yonib ketdi. Ko'proq shunaqa yangi videolar chiqishini xohlasangiz videoga like va obuna bosib qo'ying. Uzr, kechagi indingi 2 kun video chiqara olmagandim. Uyda Wi-Fi ni ham, svetni ham puli qolmagandi. Shunga video kech chiqdi-da. Uzr. Yo'q. Yo-mayo. Mana gap gapirib nima holga tushdim ha? Xo'p, yo'limizni davom ettiramiz. Olmaylik-ku. Tugadimi? Bitta bor ekan. Voy, sizgina shuncha blok qolib ketdi sho'da. Endi nima qilamiz? Toshlarni ishlatamiz. Taxtalarni ishlatmaymiz. Nima uchun desa, ular yonib ketishi mumkin. Orqamizga qayta olmay yuramiz. Mana bo'ldi, keldik bu yerga. Endi mana olamiz. Bu yerni yo'lini buzmaymiz. Va mana belki ham ketamiz. Keyingi kelganimizni olib ketamiz o'sganda. Xo'p, bu yerda nimalar bor ekan? Nimalar? Daraxt bor ekan. Xo'sh, tepada nima bor ekan? Qiziqib ketyapman. Chiqamiz tepaga. Taxta ko'p-ku. Uzr, ozgina nasturga ko'rib yubordim va bu yerda tugmani bossak hech nima bo'lmas ekan. Ne böyle verirsak ham bo'lar ekan. Biz verirsakni yesab ham yuribmiz. Xo'p, endi qaysi orolga boramiz? Tushib ketma. Ozgina daraxt olib olaylik. Yetib qolsa kerak shuncha daraxt. Xo'p, endi biz boramiz. Mana orolga boramiz. Kichkina borku, shu yerga boramiz.
bilan ham loy bloklar olib ketamiz. Bu yerni ham loylarni uxlatamiz. Ovozim uchun uzr do'stlar. O'zi hozirgina turgandim, choyimni ham ichganim yo'q hali. Shu mehnatim uchun like, obuna bosib qo'ying do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, juda qiziq hamma yeri do'stlar. Xo'p, mana loylarni ham olib oldik. Shu yetadi deb o'ylayman. 57 ta olibmiz. Xo'p, kecham tushyapti. Mayli, kunduz bo'lganidan keyin ishga tushaman. Hozir do'stlar, kunduz ertalab bo'lganidan keyin videoni yoqaman. Ertalab bo'libdi do'stlar. Hop, tushib ketma. Endi biz men aytgan orolga boramiz. Qani go. Video zerikarli bo'lib qolmaslik uchun yo'q, mayli do'stlar. Video qilmasdan bo'ladi do'stlar. Videoni qilmayman. Zarur hollarda qilishim mumkin. Qilmasligim mumkin. Zarur hollarda do'stlar. Agar vaqti kam odam bo'lishi mumkin, vaqti ko'p odam bo'lishi mumkin. Dunyoda har xil odam bor. Shuning uchun kommentariy yozib qoldim. Keyingi videoda videoni kesib chiqaraymi yoki yo'qmi? Kommentariyaga fikringizni qoldiring. Blok tugadi. Qorlib yo'qmi do'stlar? Xo'p. Yaqinroq olibdi do'stlar. Nimalar bo'lib ketyapti bloklar? Voy, tushib ketdani. Yo'q, ko'prikni qarang. Mana bu blok ham tugadi. Va mana bu yerga ham yetib keldik. Oba. Mana do'stlar, keldik. Bu yerni o'rganamiz, nima bor, nima yo'q. Bu yerda sabandan daraxti va reyslar va qorlar bor ekan. Bularni olib ketamizmi? Mayli, kerak bo'lib qoladi, bularni ham olaylik. Mana labatga ham sindi. Xo'p. Do'stlar, video shu yerda tugashga majburman, vaqtim yetmay qolyapti, ishlar ham bor boshqa. Agar videoning ikkinchi qismini xohlasangiz, videoga like va obuna bosing. Shu videoning tagida 100 ta like yig'na olsak, shu videoning ikkinchi qismini chiqaraman. Xayr, do'stlar, qadrli obunachilar. Goodbye.